Endi bu maşina Lamborghini'dan tez mi? Ha, hazır ki ana kadar tez, maksimali tezliği tez emas baribir. Ya tortishi de endi. Tortishi da 1 kilometre geçe bu olib qo'yadi. 1020 mi? Ha, 1020 watt kuchi, 1050 Newton'da metr kurtyashi moment. Bella. Hop, ruliga nima deysiz? Kam ruli. Rul shturval. Qulaymi? Yo'q. Qulaymas, ha? Yo, burotgan paytim hamki qo'lingiz ketib qoladi baba, mana burotgan paytim. Havoni burvorar ekansiz-da, havoni o'sha. Shunaqa bo'lib qoladi, havoni burvorasiz, bemoy. Bo'ldi, Asadbek menga hozir Tesla S-Plate'ni tushuntirib berar ekanlar. Hop, birinchi o'rinda ochilishini ko'rsating meni. Bo'ldi, siz o'tiravering, men bu yerdan o'tirib olaman. Eshigi, jentran eshigi o'xshaydi, bilasizmi? Qarang, shuni ko'rsating. Eng zo'r anqasi, deyman. Yopilmaydi, bittadir. Bo'ldi. Bittada yopilmaydi eshigi. Qattiqroq yopish kerak, o'shanday. Ha. Pilisosi ham yo'q-da, to'g'rimi? Pilisosi yo'q. O'shancha bittada yopilmaydi. To'xtaymanchi, orqaga o'tiraman, orqadan yaxshi bo'ladi. Oba, orqada ham. Vashi polni qora ekan, ne bor o'shi? İmam. Lekin mambotiga qoyil qoldi. Ana boshqa mashinalarda sal ko'tarilgan bo'ladi. Mambotlar tekis ekan. Motor yo'ligini hisobiga anaqa bo'ldi. Batareya ekan. Shuncha tekis bo'lgan. Tak, kalit joyiga qo'yiladi. Sirasi ko'pchilik bilmaydigan bitta fishkani tushuntirib o'tib ketaman. Bu hamma tormoz bosgandan keyin mana bitta ko'radi-da, o'sha anaqani P balandini mana shunda ko'radi. Aha. Lekin bizda mana mana bitta ham anaqa joylashgan, P bilan D joylashgan, faqat hozir chiqmayapti endi. Hozir. Xijolat bo'yapti shekilli-da. Mana. Ha. Bu narsani ko'pchilik bilmaydi. Mana hozir o'tirib bilmadim lekin to'g'risi. Umuman ko'rinmaydi, prosta bosgan payti ko'rinish boshlanadi masalan. Bemalol sensor bilan RG, Natural G, Drive ga o'tkazsa bo'ladi. I P. Mana bu fişkası. İyi keyingi fişkaları endi bu light show var. Light show'nu bitti. Videosunu sizge taşa beraman. Orada koyup otup kesildi. Qorong'u joyda qısa yaxşı de, doğru mu? Zor korunadı. İyi keyin mana bu funksiyamız var. Muzike koyup. Bella! Kayıp mı? İyi keyin anaqa yam uşengi yaraşı işledi. Klimat ham. Уже sekin issiq havo berishi boshlaydi, shu bilan siz his qilasiz hisobingiz. Вот. И bundan keyin siz bemalol ashul yozishingiz mumkin mashinada. O'zingizga kerakli ashulingizni yozasiz. Mana mana menga bosib turib, masalan, har xil qilib turib. Ha, DJlarga ham zo'r ekan-da, mana. Tayyor, keyin yana qani bosamiz. Nasib yozsa bo'ladi, ashul yozsa bo'ladi. Так, кейнги функция. Май клипы снимут даром, чтобы я там появился. А что находит китот? Кейнги функция был Санта. Джингл Бэйс йох койет. Хайду от кем пойти, мам, ты корм труды. Китот. Сразу юрма я ночью корм иду на кем. Ага, машина на орнике Санта китана. А, машина Санта китот кем орнит. Машина. И кем бьет я Санта корм труды. Машина на орнике, что Тесла корм труды. Эй, функция. İyi ki yana o'sha yerga qaytadigan bo'lsak, tak ashulani shunda o'chirib qo'yamiz. Ha, o'chirib qo'y. Hali yoqib qo'ydim. Ha, keyin bizda Netflix bor, YouTube bor, Twitch bor, Tesla Tutors bor. İyi keyin yana qanaqa Rainbow Road bor. Bu yerda yana ketayotgan paytingiz anaqada kamalak ko'rinib turadigani. İyi keyin bu prosta mashinaning rangini o'zgartirish. Mana bitta chiqib turgan mashinaning rangini bemalol o'zgartira olasiz. Qorasiz qizilga, ko'kka sketch on qilib. Lekin qarachi spidometr o'rnida ko'rinib turish rangi. Da, da, da. Qora zo'r turibdi o'zi. Qani bitta o'zgartiringchi ko'raylik. Tak, bemalol customize qilib. Qani yashilga qo'yinchi. Ona qilib metallik. Ha, o'zgaryapti. Yo, bilad. Model model 3 bo'lib qoldi-yu, mana. Lekin qizil. Ana, lekin solid i matte rang qilsa ham bo'ladi bemalol. Xar xil rangda. İki mana funksiyalarimiz bor. Bu prank. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Qarachi, o'rtog'ingizlar bilan bo'lganingizda prikol qilsanglar bo'ladi. Ya'ni yaqin o'rtoq bo'lsa. Lekin bundan tashqari o'yinimiz bor. Mana bemalol o'yin o'ynasak bo'ladi mashinada. Bir kishilikmi bu? Ikki kishilik ham bor, bir kishilik ham. O'sha rul bo'shab qoldi.
burish uchun moslandi. Lekin balon burilyapti-da. Balon buriladi lekin. Ana. Ana. Bosib chiyuvga bossa u tayyor. Lekin 1 km u yoqqa, baribir buni maksimal tezligi past bo'lgan uchun qolib ketadi. Qancha buni maksimal tezligi? Maksimal tezligi 200. 200 xolosmi? Ha? Hech bo'lmasa 250 ga chiqmaydimi? Yo'q. 222 gacha chiqarishgan, lekin o'zi ketish qaraylik, ketish. Ha. Qanaqa bo'lish kerak? Spetsialni treklarda chiqib beradi 220 ga. Endi mashina ham og'ir, 2 tonna ham og'ir. O'shaning uchun kurtyaj ham ko'p bo'lgani bilan baribir tortishi pastroq. Qisqacha Tesla S-Plate obzor bo'lib ketdi. Yozib o'tdi anu fishkalari. Hozir karochi buni saloni ko'rayotgan bo'lsangiz, hammasi Mercedes, lyuks kopiya Mercedes. Qanday Mercedes tushunmadim. Mana bu anaqalarini ko'rsangiz bo'ladi. Hammasi mana bularning stili, mana bu turish stili hammasi Mercedesdan olingan, polnostiy. Ikki mana bu anaqa aqua printlari hammasi Mercedesdan olingan. Ey, mana bu chiqib kelishar Mercedesniki. Ikki mana buni kirib chiqishi ham Mercedesniki. Agar bilgan bo'lsangiz, именно mana shu funksiya Mercedes S600 da bor, GLS da. Endi Mercedes zo'ridan olingan ekan-da. Eng yaxshi Mercedesni yig'ishgan bitta joyiga qilib bo'lmasdi. Lekin bor vashi komfortni ekan orqalari mana. Bemalol o'tirsanglar bo'lar ekan. Mana buni tushirsa bo'ladimi? A, yo'q, uni tushirib bo'lmaydi. Nimaga shunaqa qilmagan? Nasi harakat qildim, tushirib bo'lmadi. Sizdan tushirib bo'lmadi. Bila, zo'r bo'lardi lekin. Mana bu tomini lekinchi yirtib qo'yibdi. Panorama faqat bitta funksiyada turadi, qorayib oqarmaydi. O'sha joyi bor. Faqat mashaq turishi turadi bo'ldi. Bunda anaqa funksiya yo'q, ya'ni qoraytirib. Aha, bo'ldi, bo'ldi. Yo'q, paytda unaqa funksiyasi yo'q. A, yopilmaydi ham do's. Yo'q, yopilmaydi, mashaq turishi turadi bo'ldi. Yopiladigan anaqasi yo'q. Shtor yo'q. Quyoshda tonirovka tortib olinar ekan-da, yengillar. A, ko'rgan bo'lsangiz, o'zi bu polniy tonirovka-ku. Aha, o'zi shunaqa ekan. Polniy tonirovka qilingan. O'zi nima ekan? Qimmat tonirovka ekan. Ana ichkaridan yorug' ko'rinmoqdi-da, baribir. Ichkaridan yorug' keramikali tonirovka. Xo'p, men bu yerdagi skriniga nima deysiz? Bu yerda nima? Hop, nima dollar bu? Oho. Bemalol hammasini boshqarsangiz bo'ladi bu yerdan ham. Kino ko'rsangiz bo'ladi, musiqa eshitsangiz bo'ladi. Sidinalarni isitib sovutsa bo'ladimi? Faqat isitsa bo'ladi. Mana buni qaranglar, mana sidinani surib yordim, bor mana bu yerdan o'tirib. Ey, qoyilay. Ja shafyorlikini nima qila olmas ekanman-u, atak mana bu sidini kerak bo'lmasa oldinga surib tashlaganman. Lekin men to'g'risi roliga ja ishqim ketganda buni. 1020 ot kuchi, bla. Bu bitta to'la zaryadnida qancha yuradi taxminan? 470 km. 470 km. 470 km ko'rsatadi bitta zaryadda. Kamerasini yoqing-chi, 360 gradusni kamerasi bor-a? Kamerasi ham 360 gradusni kamerasi bor. Faqat yoqqan paytimizda faqat mashina ko'rsatadi. Mashina o'chgan payti hammasini zapis qilib turadi polni. Yonidan o'tgan paytingiz уже сразу anaqasi blizhni yonadi. Blizhni yonib sizni ko'rsatadi. Karochi bironta kelib mashina qirib ketib qolsa, nimadir qilsa ko'ramiz ekan-da, to'g'rimi? Bilmayman, hammasini ko'rsa bo'ladi. Deydi kam. Ha, bu oldini ko'rsatdi. Bu же mana qanchadir minutlar oldin yozilgan anaqa. Zapisda. Nima bo'ldi? Hammasi ko'rsatadi. 10 minut yozilgan ekan. Menimcha 10 minut oldin yozilgan zapisda hammasi. Bo'lmaydi. Hammasi ko'rsatib turadi. Da tepasida datalari bilan ko'rsatib turadi. Bula, lekin bora nech pulli mashina bu taxminan? 480 ming dirham. 480 ming dirhamiz taxminan 125 ming dollar bo'ladi. 525 mingdan sotilgan, hozir arzon bo'ldi. 480 mingga tushdi. 125 ming dollarga stoyitmi? Da. Arziydi, arziydi. Shahar funksiyalari bilan, yurishingiz bilan hisoblasangiz, kachisa, masalan, men o'zi kolonkalar yaxshi ko'raman-da, audio sistema kachisa vobshe zo'r. Arziydi. Yurgan payti ham yaxshi his qilasiz baribir. Model 3 ga qaraganda, Y ga qaraganda yaxshi his qilasiz o'zingizni. Sal qimmatroq his qilasiz. Shuncha arziydi. Xo'p, buni X-Play deb chiqdi-ku. Uningiga nima deysiz? Endi u boshqa tema, ya'ni. U qimmatroq ham-da, baribir. Ano eshigini ochilishiga vashi kompotman deb boruvdi.
Keyin mana bunisi bor-ku, mana ruchkalari knopka emas ekan-a, naryoda touch screen ekan. O, ruchkasi bor-ku. Bu touch screen, i keyin agar ishlamay qolsa, zaryadka tugab qolsa, uni qo'chiradi. Ana fishka yana bitta. Zaryadkasi tugab qolgan paytda shunda ko'tarasiz, ochiladi ishi. Bu o'zi touch screen bo'lgani uchun faqat anaqada ochib beradi, elektr prit ochib beradi. O'shani shuni mana bitta mana tayyor ochib olasiz. Xo'sh. Xo'p, mashinada ingichka qilib turib karbonlar ishlatilgan. Da, bu karbon. Karbon tepalari alkantara. Da. Yo, nimalar? Tomlar, tepalar. Tom, ha, bular hammasi alkantara. I ko'rgan bo'lsangiz, mashinani hidi ham ancha yaxshi. Приятный qilingan. Masalan, Audi da yo, mana shu Audi da yo, unaqa man sezmadim. Rolls-Royce da bor, BMW da yaxshi bor, hidi yaxshi. I keyin yana qaysi? Mashinani o'zini hidi bor do'st. O'zini hidi. Buni o'zini hidi yaxshi, yoqimli. O'tirgan paytingiz yaxshi his qilasiz o'zingizni. Masalan, Audi da o'tirsangiz, unaqa yaxshi his qilmaysiz, to'g'risi. O'zi Audi menga yoqavermaydi ham. Bildi. Asadbek, qarachi, Audi'ni hater ekan. Men o'z Audi'ni yaxshi ko'raman. Ha, yaxshi ko'rasizmi, qaranglar. Touch screen. Orqa eshigi kichkinami? Yo'q, menga shunaqa tuyulyapti. Shuna qattiqroq yopish kerak ekan-da. Diskasi necha razmer buni? 23 mi? 22 mi? Yomon katta ekan lekin. 21 razmer. Qarachi, mashinaga 10 dan necha baho? 10 dan 8. 10 dan 8. Mana bu yerda bor mana, mana bular nima? Shuni tegib bator bor-da. O'shda batareykas bo'lishi kerak. Qanaqasiga mashina bez motor bo'ladi? Yo'q, de motor. Qattiq bo'ladi motor. Yo'q-ku? Bu aka lekin bagajniki kichkina ekan. Mana qattiq motor bo'ladi. Yo'q-da qattiq almashtirasiz. Motor mana qayerga joylashgan? Ne bo'ladi? Balonlar yonida joylashgan bo'ladi. Joylashgan bo'ladi. Ikkita-ikkita. Bagajdami kam motor? Xo'p, benzin bak qani aka, qattiq qo'yadi benzin. O chetidan. Ha, qattiq qo'yadi. Benzin bak. Qana, istə məzmunu. Açıl. Bu araq kəməyim çaşdı. Yə, mən. Boldu, açıldı. Qana. Bagajını açıb görək. Mən bu da karbon ekan. Boldu, knopkası var ekan. Oba, orqası lekin aka keng ekan. Orqası keng. Orqasında motor var. Orqada motor var, ha? Qana mənim. Yoxmu? Yo, aka, mana bu yerda bo'lsa kerak menimcha. Yana 1000 ot kuchi deyapsizlar-da, aka, qanaqasi? Batareykasini so'raganlarga, motorini so'raganlarga, anu polnosti tegi bor-ku, aka, mashinani. Tegi polnosti uzun batareyka qo'yilgan. Anu Tesla'ning nimasida ko'rdim-da, showroomida. Uzunasiga batareyka qo'yib chiqqan, aka. O, pastdan boshla. O'tiring, batareykan ustida o'tiramiz-da, aka. Shu xudo ko'rsatmasin, portlab-mortlab biror nima bo'lib qolsa uchamiz-da, deyapti. Hello.